davriy sistema va davriy qonun mavzusi ikkinchi misol element plyus ikki zarrachasi elektron quyidagi elektron konfiguratsiyaga ega demak mana bu elektron konfiguratsiyaga element davriy sistemaning qaysi guruhi va davrida joylashganligini topishimiz kerak demak davriy sistemaga e'tiborimiz qaratamiz bu yerda ko'rsatilgan neon va neon -ne elektron konfiguratsiyasi degani bu undan keyin esa 3 s 2 3 p 2 berilgan demak davriy sistemada niyonga qaraymiz neon mana bu yerda joylashgan ikkinchi davrni oxirgi sakkizinchi gruppasidagi element hisoblanadi demak neongacha bo'lgan elementlar vodorod geliy bir s bir bir s ikki demak ikki s bir ikki s ikki ikki p bir p ikki p uch p to'rt p besh p olti demak niyonni elektron konfiguratsiyasi bir s ikki ikki s 2 2 p 6 bo'ladi bu buni qanday qilib topdim niyongacha bo'lgan elementlarni qaradim demak 2 ta s element bor birinchi davrdagi 2 ta s element o'sha uchun bir s ikki bo'ldi bu mana bu yerda ya'ni bu 1 s 2 vodorod bilan geli. 2 s 2 esa ikkinchi davrdagi 2 ta s element ya'ni bu 2 ta metal litiy va beriliy demak ko'rib turibmiz bu yerda 2 s 2 bor bu litiy va beriliy keyin esa 6 ta p element bor va 6 oltinchisi p 6 oltinchisi neon bo'libdi. bu bor uglerod azot kislorod ftor neon demak mana shunday qilib neon elektron konfiguratsiyasini chiqarib oldim va neondan keyin demak elektron konfiguratsiyani yana davom ettirish kerak Neon elektron konfiguratsiyasi mana shu yergacha keyin 3 s 2 3 p 2 elektron konfiguratsiya bor demak bu elementni o'zini Uzu, elektron konfiguratsiyasi emas ya'ni element plyus ikki holatdagi ya'ni element o'zidan ikkita elektronni chiqarib yuborgan holatdagi elektron konfiguratsiya bunga endi yana ikkita el elektron qo'shishimiz kerak chunki bilamizki ushbu holatda demak element ikkita elektronni o'zidan chiqarib yuborganini bildiradi ya'ni bu oksidlanish darajasi oksidlanish darajasi plyus ikki bo'lgan paytda ikkita elektron elementdan chiqib ketgan bo'ladi oksidlanish daraja 0 holatda elementni o'zini konfiguratsiyasini olinadi A minus bo'lgan paytda esa naбarot elektron qo'shib olgan bo'ladi masalan minus 2 iki paytda ikkita elektron qo'shib olgan bo'ladi o'ziga elektron biriktirsa agar oksidlanish darajasi minusga ke qarab ketadi elementlarni elektronni o'zidan chiqarib yuborsa plyusga qarab demak bu yerdan plus ikkiligidan ikkita elektron chiqarib yuborgan holatda turgan konfiguratsiya ekanligini bildik va element 0 ko'rinishini topish uchun yana ikkita elektron qo'shamiz bu yerda demak elektron konfiguratsiya 2 p 4 bo'ladi 2 p 2 emas 2 p 4 bo'ladi bu endi element 0 ko'rinishdagi elektron konfiguratsiya bo'ldi endi topishimiz kerak mana shu elektron konfiguratsiyadagi elementni 3-chi davr degani bu oxirgi elektron qayerda joylashgan uch s 2 3 p 4 ta 4-chi p elementiga qaraymiz sistemani ochamiz mana 1 s 2 niongacha kelib bu 2 p 6 demak 3 s 2 natriy bilan magniy 3 s 2 demak 3 p 1 alyuminiy, p 2 kremniy p 4 fosfor a, p 3 fosfor p 4 esa bu oltin gugurt demak ushbu element oltin gugurt bo'lgan uch s ikki uch p 4 oltin yugurt elektron konfiguratsiyasi va oltin yugurt oltinchi guruh uchinchi davrda joylashgan demak javobni s javob olamiz oltinchi guruh oltinchi guruhni asosiy elementi ya'ni oltinchi guruhni ikki xil elementlari bor a guruh elementlari va b elementlari ya'ni b degani bu qo'shimcha elementlar bizani hozir qarayotgan davriy sistemamiz zamonaviy davriy sistema bu yerda mana yozilgan olti a deb yozilgan olti b ni ko'rishimiz mumkin masalan mana olti b bunda xrom xromalibden va nadi kabi element valfram kabi elementlar bor olti ada esa kislorod oltingugurt selen telluri elementlari joylashgan demak s javob bo'ladi